Barcha barchaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan har doim edi Bekzod bek. Sizlarni o'z kanalimda ko'rib turganimdan bo'yat xursandman do'stlar. Biz yana Shahriston qayirman bolg'izlardamiz do'stlar. Qana biz bo'lmasa video rolikni boshladik. Mana bu navochamiz 26. 26 ga bermayapti. 26 ga berilmadi. Kami bor deb turibdi hozircha. Ushbu qo'shqarimiz 4000 ga berilmay turibdi, kami bor deb turibdi. 4000 zamon. Mana bu ikkita qo'shqachamiz 1700 dan berilibdi. Ushbu mol ko'rib turganlaringiz. To'r oyli qochgan deyapti. 62 ga bermayapti. 62. Kami bor deb turibdi. Ushbu ko'rib turgan mollaringiz do'stlarim 7.5 ga berilibdi. Yana bola. Yetti yarimga sotilgan yana mola mol. Ushbu ko'rib turgan echkilaringiz 620 ga berilmadi, bermagansan 620 ga. Bo'g'ozmi o'zi aka? Bilmaysiz. Qo'yda yurganmi deyman-a? Qo'yda yurgan echki. Oldin tug'ganmi o'zi? 620 kami bor deb turibdi endi. Bu narg'i echkilar bilmaysizmi qancha qilar ekan? Yo'q. Ha? Ushbu ko'rib turgan echkilaringiz kal echki. Qanchadan bo'ladi deymi? 500 ga berilmoqdi do'stlar. 500 ga. Bo'g'oz dedingmi? Aniqmi? Ha. Bo'g'oz echki. Bo'g'ozisi 600, bunisi 700 qilib takillar. Ular berilmagan narx. Aka buni qancha qildi? 38 dedingizmi? 37 bermagansa. Bu ekalasi 12 danmi? 21. 21. Bu chi olamol qancha bo'lgan bilmaysizmi? Bu 2 navozcha 10.5 ga sotilgan. 10.5 ga sotilgan navozchilar. Hatam qayırma mı? Hı. Ketti onda hatamda. Qorama da yağadı. Nimanda? Aslida. Şu bugün dili ketgan ya.